bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah va salamu ala Rasulillah. Amma ba'd. assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram tele teletomoshabinlar ma'rifiy suhbatlar turkumidan beriladigan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda sizlar bilan bugun aynan muborak oylardan biri bo'lgan muharram oyi to'g'risida suhbatlashgan bo'lamiz bu mavzuni yoritishda bizga yordam berish bu mavzuni yoritib berish ma'nosida ustozimiz uh, saidjamol domla masaidtovni taklif qilganmiz bu kishi o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazi bosh mutaxassisi hamda o'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi imom buxoriy nomidagi oliy mahadni katta ustozlaridan hisoblanadilar aynan muharram oyi mavzusidagi muharram oyi bilan bog'liq bo'lgan bir qancha ma'lumotlarni yoritib berishda ustozdan biz iltimos qilib so'raymizki demak mana shu muharram oyini fazilatlari aynan hikmatlari u oyda qanday amallar bajarilishligi kerak ekanligi haqidagi ma'lumotlarni ustozdan bilib olamiz o'zi aslida hijriy qamariy yil hisobi bo'yicha muharram oyi bu yilning bosh oyi birinchi oyi hisoblanadi demak o'sha hijriy yil taqvim yuritila boshlagandan beri muharram oyi va undan keyingi oylarni navbat bilan kelib aylanib kelishligi va bu oylar <laughs> o'n ikki oydan iborat <laughs> ekanligi barchamizga ma'lum va mashhurdir <laughs> demak men avvalo ustozimizga yuzlanaman va ustozimizdan iltimos qilardimki ustoz avvalo o'sha muharram oyini tarixi uni ma'nolari va ayni fazilatlari haqida bir <laughs> teletomoshabinlarimizga ma'lumotlar <laughs> berib o'tsangiz rahmat bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah robbill alamin vasalotu vassalam ala ashraf muharram oyi mana hozir siz ta'kidlab o'tganingizdek hijriy qamariy taqimni birinchi oyi hisoblanadi ya'ni shu oy kirishligi bilan hijriy sana o'zgaradi yangi hijriy sana kirib keladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Hajjatul vado ya'ni oxirgi o'sha vidolashuv birinchi oxirgi hajlarida bir yil hisoblari to'g'risida shunday gapirganlarki marhamat qilganlar, ka yawma as-samawati wal ard deganlar, ya'ni vaqt aylanib o'sha Alloh taolo yeru osmonlarni yaratgan kunidagi holatga yetib keldi deb marhamat qildilar bu gapni nima ma'nosi bor edi nima uchun aytdilar bu gapni ma'nosi shuki ma'lumki johiliyat zamonida ya'ni islomdan avval ham arablar o'zlarini hisob kitoblarida aynan mana shu oylarni nima qilishar qo'llashar edi demak islomdan oldin ham demak mana shu oylar yil hisobi bo'yicha qo'llanilgan edi endi o'sha o'zini joyiga qaytdi deganlari u johiliyat arablari boshqa ishlarda bo'lgani kabi bunda ham bir o'zlarini nafslariga o'zlarini xohishlariga yoqadigan tasarruflarni qilib turishar edi ayrim shulardan bittasi o'sha paytda ham harom oylar bo'lardi harom oylar ya'ni muqaddas oylar ham deb ataladi buni harom oylar ham deb ataladi chunki harom so'zi arab tilida hurmatli ma'nosi ham bor o'sha ya'ni uh, nima harom ya'ni taqiqlangan ma'nosi mm ham bor bu o'sha hurmatli yoki taqiqlangan oylarda aynan shu to'rtta oy bor edi shu to'rt oyda mm -hmm. urush janjallar turli nizolar taqiqlangan edi endi mobodo bular mm -hmm. uh, bir zo'ravonroq qabila bir zaifroq qabila bilan urush qilmoqchi bo'lsa ular o'sha nimaga rioya qilishi kerak edi qonunga ya'ni harom oylarida urush taqiqlangan muqaddas oyda urush qilish mumkin emas edi shunda ular bu yil muqaddas oy harom oy kechikdi deb urushni boshlashaverardi va bu narsani alloh taolo tavba surasidagi oyatida shunday noto'g'ri <mim> deb Alloh taolo marhamat qilganki bu ya'ni kechiktirish deydi alloh taolo nasiy ziya bu kufrdagi bir haddan oshishlikdir ziyodalikdir bu bilan kofir bo'lgan kimsalar nima qilinur ya'ni adashtirilurlar ular bir yil halol qilib oladilar bir yil harom qilib oladilar deb bularni bu qilmishlari kufrdagi ziyodalik ekanligini alloh taolo nima qilgan demak ular o'zlarini nafslariga qarab e, e, turib bir yil halol qilishgan yana o'sha oy keldiyu harom oy mm. mm. taqiqlangan oy deyilsa bu yil kechikdi de deyishgan <laughs> kechiktiramiz deyishgan mana shunaqa qilib urgan demak o'zlarini xohish <laughs> irodalariga moslab olish e, nimasi bo'lgan ularni yani, shunday tasarruflari <laughs> bo'lgan e, ana shu <laughs> narsalar hammasi o'z joy joyiga kelib xuddi o'sha nima bo'lganligi uchun endi mana shu o'zini joyiga qanday boshlangan bo'lsa yer osmon yaratilgan kunda xuddi shu joy joyiga kelib tushdi endi bu o'zgartirilmasin demoqchi bo'ldilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam lekin o'sha hamma taqvimlar bo'yicha ham oyni nimasi adadi bir yillik oyn o'n ikita ekanligi ham qur'onda ham ta'kidlandi payg'ambar salllohu alayhi hadislari ham ta'kidlandi inna hozirgi oyatimiz inna shahron deyiladi ya'ni olloh taoloni huzurida yillarni yil ichidagi oylarning soni o'n ikkitadir undan to'rttasi harom oylar bo'lib bu oylarda bir birlariga zulm qilmanglar dedi olloh taolo demak mana shu johiliyat zamonida bo'lgan o'n ikkita oy islomda ham xuddi o'n ikkitagacha qoldi johiliyat zamonida bo'lgan to'rtta oyni muqaddas ekanligi u ham e, islom shuni tasdiqladi ya'ni e, o'rnida qoldirdi uni ham e, faqatgina endi e, haligi ularni odatlari bo'lgan kechiktirish oldiga surish e, o'zlarini nafs havolaridan kelib chiqib qilinadigan tasarruflarini harom qildi va bu kufrdagi hmm. haddan oshishlik ekanligini ta'kidladi mana shunday qilib e, muharram oyi o'sha şey, hadislarda ham qur'oni karimni oyatlarida ham o'sha şey, o'z joyiga tushgan bo'lsa demak yilning hijriy taqvim yilining birinchi sanasiga aylandi bu hijriy taqvim <coughs> hijriy qamariy taqvimi taqvimi asosan oyni almashishligi bo'yicha hisob kitob qilinadi shuning uchun bu bugungi kunda bizda iste'molda turgan melodiyga qaraganda yiliga o'n kun o'n ikki kundan surilib surinib turadi kunlarni soni ham o'shanga yarasha kam chunki oy deb ataladigan mana shu muharram safar va hokazo oylar osmonda o'sha yangi oy ko'ringanda birinchi kuni bo'ladi va u tugaganda keyingi oy yangi bo'lganda u tugagan bo'ladi ya'ni oyni chiqishligidan hisoblangan bo'ladi alloh taolo o'zi bu o'sha bizga ko'rinib turgan oy va quyosh bularni hammasini bizga boshqa manfaatlardan tashqari vaqt o'lchovi ham qilgan ya'ni huvallazi qamara nuron va hisab ya'nialloh taolo u shunday zotki deydi u shunday zot quyoshni ziyo ya'ni nur manbai qildi yorug'lik manbai ybutta bitta nimasida bitta manfaati insonlar uchun quyoshsiz bilamiz hayot yo'q deyarli va oyni nur qildi o'sha buni ziyo deb atadi buni nur deb atadi ikkalasi bir xil ma'noda lekin arab tilida shunday narsa ekanki oy o'zidan nur sochmasligiga ishora ekanda bu hı. ya'ni quyoshdan kelgan nurni oy bizga akslantirib taratib turadigan shuning uchun ikkalasiga ham nur nur deyilmadi balki biz biz ishlatamiz işte, oy nuri deb yo quyosh nuri deb lekin qur'oni karim buni ziyo buni nur deb atadi chunki asl nur manbai emas oy oy hmm. osha quyoshdan keladigan nurni nimasidir buni e, bu ikkalasini kunduzni chirog'i buni tunni chirog'i qigandan tashqari vaq ya'ni bularni oy quyoshlarni turli tuman manzillarga o'zgartirib turdi hmm. yani har fasldan chiqqanda buyoqdan botganda bu işi... yoqdan hmm. hmm. bu nima uchun ekan desa alloh taolo o'sha qur'onda aytib qo'ydikiyillarni soni va hisobni bilishlaringiz uchun demak oy bir marta chiqib botadi yana bir marta chiqib botadi shunaqa qilib o'n ikki marta chiqib botganda biz bir yil hisobi to'ldi deymiz va o'sha bir marta chiqib botgani eng birinchisini muharram deb ataymiz mana shu muharram oyi muharramni lug'aviy ma'nosi bu harom qilingan yoki muqaddas qilingan hurmatlangan ulug'langan degan mana shunday ma'nolarni bildiradi buni olloh taoloning oyi degan bir nimasi ham bor yuki bir ulug' sharafli ismi bor sharafli ismi ollohni oyi deb nomlangan mana shu qisqacha bu oyni tarixi haqida man bildirmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi rahmat ustoz o'sha hajjatul vadoda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni va'zlarida shu oxirida bu o'sha o'n ikki oy bo'lib qolganligi ular qaysi oylar ekanligi va bu o'sha uchtasi ketma ket keladi bittasi esa ikkita muqaddas oylarni uchtasi ketma ket keladi bular zulqada zulhijja muharram va rajab oyini esa o'sha ikkita jumadil bilan shabonni o'rtasida keladigan oylar deb davomida keladi va o'sha yerda o'sha yerda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom bu oyni alloh taoloni oyi deb ataydi bu o'z e, öz o'zidan ma'lum bo'ladiki alloh taologa nimaiki nisbat berilgan bo'lsa demak bu o'ta ulug'ligidan o'ta bir sharafli ekanligidan dalolat qilib turadi bunga misol uchun masalan payg'ambarlarni mana payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom hazrati ibrohim alayhissalom e, ishoq yaqub boshqa umuman payg'ambarlarni nabiylar allohni nabiylari ollohni rasullari deyilishlik bilan demak ular insonlarni halilulloh deyishligi baytulloh mana masalan ollohni uyi yoki naqotulloh keladi mana qur'oni karimda va sham surasida o'sha solih alayhissalomni osha samud qavmiga yuborilganda o'sha nima mo'jiza sifatida berilgan demak mana shu biz demoqchi bo'lganimiz nimaki alloh taologa nisbat berilsa demak ollohniki deb aytiladigan bo'lsa demak bu o'ta bir sharafni ifoda qilganligini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi endi bu ulug' oyda mana ulug' oy deyapmiz sharafli oy deyapmiz demak hadislarda keladiki bu ulug' oyda bir kecha bor deyiladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan e, savol qilib so'raydilar ya rasululloh e, qaysi namoz afzal yoki boshqa bir rivoyatda qaysi kecha afzal kechani qaysi qismi afzal deganlarda javfullayl ya'ni kechani e, o'rtasi deb so'raydilar va qaysi ro'za afzal deb so'ralganida ramazondan keyin ramazon ro'zasidan keyin demak o'sha muharramdagi muharram oyidagi ashuroni ro'zasi ashuro kunini ro'zasi deb aytadilar demak ashuro kuni mana shu aynan biz hozir gaplashayotgan muharram oyini o'ninchi kuniga kunida ekanligiga butun ulamolar ijmo qilganlar mana shu ashuro kunida tutiladigan e, ro'za masalasida ham bir gaplashsak demak ashuro kunida mana muharram oyini o'ninchi kunida ro'za tutish o'ta bir fazilatli ekanligi yana bir hadislarda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni hadislarida uh, keladi aynan uh, imom muslim rahmatullohly rivoyat qilganlar bu hadisni payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom aytadilarki men deydi men deydilar o'sha arafa arafa kunida tutilgan ro'zani avvalgi yil va keyingi yilda o'zidan keyingi yilda qilinadigan gunohlarga kafforat bo'ladi deb o'ylayman alloh taolodan <fazı> umid qilaman deydilar <fazı> ashuro kunidagini esa demak o'sha avvalgi o'tgan ya'ni ashuro kunigacha o'tgan bir yillik qilingan gunohlarga kafforat bo'lishligini umid qilaman deb aytgan bir hadis muboraklar bor ba. bundan tashqari ashuro kunida ro'za tutish o'zi e, avvaldan bor edi islomdan islomni avvalida islomdan avval ya'ni johiliyat qurayishliklar osha nimalar ro'za tutib yurardilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ham makkadalik davrlarida makka uh, davrlarida demak ro'za tutib yurardilaru lekin insonlarni bunga amr qilmagan ya'ni buyurmagan ekanlar qachonki payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom madinaga hijrat qilib kelganlarida o'sha yerda yahudiylar va nasorolarni ya'ni boshqa din vakillarini ro'za tutayotganlarini ko'rib bu nima dedilar ya'ni bu aynan nima uchun ro'za tutyapsizlar bu kunda deyishganda de, ular aytishdiki bu kunda o'sha muso alayhissalom najot topgan bani isroil fir'avndan najot topgan kun biz u kunni ulug'lab ro'za tutamiz dedilar shunda <laughs> payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytdilarki musoga biz haqliroqmiz ya'ni muso alayhissalomni hurmat qilishga payg'ambarni hurmat qilishga men haqliroqman mani ummatim haqliroq biz haqliroqmiz degan ma'noda gapni aytdilar va o'sha yerda ro'za tutib boshladilar va boshqa sahobalarni ham ro'za tutishga buyurdilar endi yillar o'tib o'sha madina shahrida islom rivojlana boshladi va o'sha paytda demak ramazon ro'zasi farz qilindi hmm. bu hijratni o'sha ikkinchi yiliga to'g'ri keladi ramazon ro'zasi farz qilinganidan keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom endi aytdilarki ramazon ro'zasi farz qilindi ashuro kunida kim xohlasa ro'za tutsin kim xohlasa e, tark qilsin degan ma'noda hadislarni aytdilar demak mana shulardan ma'lum bo'ladiki e, ashuro kunida ya'ni muharram oyini o'ninchi kunida ro'za tutsak ulkan bir ajrlarga ega bo'lishligimiz faiz futuhga ega bo'lishligimiz va undan tashqari Musa alayhisalom e, va kishilarni qavmlariga bir nisbatan hurmatni ifoda qilishligimiz va mana shu qilayotgan amallarimiz bilan alloh taoloni roziligini topishimiz qolaversa yana bir o'zimizni nafsimiz uchun o'zimiz uchun bir oladigan yana bitta foydamiz hali yuqorida aytib o'tganimizdek avvalgi o'tgan 1 yillik gunohlarga kafarat bo'lishligini ham umid qilishligimiz mumkin bo'lar ekan. endi mana shu hadislardan mana shu darajama daraja vaqt e'tiboridan islomni rivojlanib borishi mukammallashib borishi e'tiboridan ulamolarimiz o'rganib chiqib demak ashuro kunida ro'za tutishni mustahab deganlar ya'ni kim qilsa savob topadi qilmagan odam gunohkor bo'lmaydi lekin bu baribir targ'ib qilish ma'nosida qolaveradi va yana bizni mazhab boshliqlarimiz imomi azam rahmatulloh aynan hanafiy mazhabi ulamolari tavsiyalariga ko'ra o'sha e, ashuro kunidan bir kun oldin to'qqizinchi kunida ham va ashuro kunidan ertasiga o'n birinchi kunida ham ya'ni mm -hmm. muharram oyini to'qqizinchi o'ninchi va o'n birinchi kunlari ro'za tutishlikni mustahab sanadilar ya'ni mana shunday qilsa demak odobga o'sha din diyonatga yana ham muvofiqroq bo'ladi degan mazmunda bir gaplarni aytganlar e, yana yana bir hadisni eslab o'tmoqchiman ustoz demak e, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom e, bir hadis muboraklarida agar deganlar men bu kelasi yilga hayot bo'lib tursam to'qqizinchi kunda ham ro'za tutaman degan mazmunda hadislari ham bor lekin afsuski o'sha keyingi yilida e, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom vafot qilgan bo'lganlar va o'sha hadisga amal amali sahobalar o'rtasida qolgan mana shuni amal qilib kelingan degan ulamolarimizni o'sha hadis sharhlarida fikrlari bor ekan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dediz yuqorida e, bu kunni ya'ni muso alayhissalom o'sha fir'avndan najot berganligi uchun shukrona tariqasida tutdi va bani isroilga hmm. buyurdilar shuning uchun tutamiz hmm. deb e, madina yahudiylari javob berganligi sababli e, marhamat qildilarki payg'ambar sallallohu alayhi vassallam muso alahissalom uchun ulardan ko'ra biz haqliroqmiz shuni hmm. e, ma'nosiga biroz kengaytirish bermoqchi edim agar <laughs> ruxsat bersangiz albatta ruxsat qaysi ma'noda biz ularga ergashishlikka nimaroqbiz yoki yoki <laughs> muso alayhissalomga biz ulardan ko'ra haqliroqmiz deganlari shu yerdaki ma'lumki muso alayhissalomdan keyin bani isroil o'sha yahudiylar <laughs> dinda ko'p o'zgartirishlar <laughs> kiritdi bu haqida qur'oni karimda e, bir qancha oyatlar keladi hey, va hokazo ya'ni joyidan e, so'zlarni o'zgartirurlar degan yoki bo'lmasam o'sha payg'ambar ani huzurlariga e, yahudiy qavmidan bo'lgan ikkita zinokorni olib kelishib sizni shariatingiz e, bo'yicha jazo beramiz deyishadi hmm. tavrotda yozilmagan ekanmi desa yo'q deyishadi hmm. shunda bilasiz e, abdulloh qo'lini ko'tarsin yo rasululloh ya'ni ular sha tavrotdagi hukmni hmm. yopib turganligi ma'lum bo'ladi bulardan uh, kelib chiqadiki muso alayhissalomdan keyin bular shariatni o'zgartirib yuborishgan edi shuning hmm. uchun ham uh, biz ularga uh, uh, musoga ulardan uh, ko'ra haqliroqmiz modomiki muso alayhissalomga uh, ergashishni da'vo qilib kıl, qiladiyu hmm. lekin ularni uh, olib kelganini hammasiga itoat qilmasa o'zgartirib bu o'sha alloh taolo mazamat bo'lib qoladi ya'ni kitobni ya'ni kitobni ba'zisiga iymon keltirib boshqasiga kufr keltirasizlarmi deb alloh taolo mazamat qilganlar sirasiga kerib qoladi demak ularga to'liq ergashishlik ularni olib kelgan narsalarni hammasini ollohdan ekanligini qabul qilish borasida ular haqli emas demoqchi bo'ldilarda shu uh, gaplari bilan ya'ni muso alayhissalomga ulardan ko'ra biz haqliroqmiz deganlarida shu narsani nazarda tutdilar endi ikkinchisini o'sha juda şey, yaxshi ta'kidlab o'tdingiz ikkinchi uh, nimamiz demak ashuro kunini shunchalik bir yillik gunohlarni kechirilishlikka nimasi bor ekan <laughs> fazilati ashuro kuni ro'za tutishlik ya'ni <laughs> modomiki shunday ekan uni qanaqa qilib tutaman deganlarga siz chiroyli tavsiya berdingizki shu bir kun oldin e, qo'shib tutiladi chunki hmm. rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha <coughs> umrlarini oxiriga kelganda e, avvalida shunaqa ulamolarimiz shunday mar marhamat qilishadiki mobodo bizni shariatimizda ya'ni islom dinida e, alloh taolodan hali bir ko'rsatma kelmagan o'rinlarda ahli kitoblar qilgan ishni qilishliklari mumkin bo'lgan hmm. ayrim o'rinlarda shundan xuddi hozirgi ashuro ro'zasida ham boshdash lekin islom dinidan ko'rsatma kelgan ishlarda ularga xilof qilishlikni yaxshi ko'radilar shuning hmm. uchun <coughs> buni yahudiylar ham tutadi deb so'rasganda aytilganda shunaqa de, xabar berilganda deganlarda de. ya'ni ashuro kunidan ya'ni ashuro o'ninchi kun degan hmm. yani, muharram oyini o'ninchi kunidan bir kun oldin yoki bir kun keyin tutinglar yahudiylarga xilof qilinglar degan ya'ni din mukammallashib nima bo'lgandan keyin aynan dinimizda ko'rsatma bo'lgan masalalarda o'rinlarda e, ularga e, xilof qilishlik boshlandi bu masala o'sha qiblada ham e, nima bo'ldi <laughs> qibla o'zgarishda <laughs> ham shunday bo'ldiki chunki e, ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ustidan xuddi e, masxara qilgandek nima qilishdiki e, shariatini <yukhalifu> va qiblatana bi deyishdi işte. bizni shariatimizga uh, xilof qiladi-yu, lekin qiblamizga ergashadi-ku baribir bu, bu, bu muhammad shunaqa odam deb ular o'sha miyg'ida kulib yurishgani bilgandan keyin ular Alloh taoladan qancha vaqt so'radilar u 1 yildan ko'p so'radilar ki Alloh taolo oxiri o'sha o'shaoyatini nozil deb Alloh taolo sizni yuzlaringiz tez tez samoga burilayotganini biz ko'ramiz bilib turibmiz sizni albatta siz rozi bo'ladigan qibraga yuzingizni buramiz turib yuzingizni masjidi harom tomonga buring degan oyat tushdi oxiri demak o'shani qanchalik orzu qildilar lekin bu olloh taoloni nimasini qarangki mo'jizasini rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'zlaridan emasda bu din o'zlaridan bo'lganda tezda ularga xilof qilib burilib olardilar shuncha yildan muddat qancha payt kutib ularga garchi kulgi bo'lishlariga ham chidab ollohni ko'rsatmasi kelmangacha unga burilmadilar bu masalada ham xuddi shunday qildilar lekin sh umr yetmadi kelasi yilga shuning uchun ulamolarimiz o'sha siz aytib o'tgandek ko'proq hadislarda to'qqizinchi kun nazarda tutilganligi uchun ishtu uchundeganlarda sahih hadisda shunday deganlar ya'ni ayrim hadisda man yuqorida aytganim ya'ni yo ya o'ninchi yo o'n birinchi hmm. yo to'qqizni deganlar demak mana shu to'qqizni tutishligini e, nimaroq e, hisoblashgan ya'ni kimda kim demak o'ninchi kun tutmoqchi bo'lsa to'qqizinchi kunni ham boshlasin xudo xohlasa masjidlarimizda buni yana nimasini kunlarini nimasini berishadi inshaalloh qaysi kunlarga to'g'ri kelishlarini ana o'shanda to'qqizinchi kuni tutishsin va o'ninchi kuni qo'shib qo'yishsin agar nima qilishadigan bo'lsa o'zlariga b kuchlari yetadigan bo'lsa o'n birinchisini ham qo'shib qo'yishsin ammo bu o'sha mustahab um, bo'lgan amal ya'ni um, imkoni um. bo'lgan nimalar yoki o'n bilan o'n birni tutsin agar to'qqizga bir qanaqadir tadbiri yoki koa imkon bo'lmay qolsa o'n bilan o'n birni tutsin yolg'iz tutishlikdan ehtiyot bo'lishlikka rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurdilar orzu qildilar lekin umrlari yetmadi shuning uchun sahobalar ham ulug' fuqaholarimiz ham hammasi mana shunday bir kun qo'shib qo'yishlikni va'da qilishgan ustoz ashuro kunini yana bir fazilatlaridan bittasi bir aytib o'tishligimiz kerak kim ashuro kunida o'z nafsiga va ahli oilasiga kengchilik qilib bersa demak alloh taolo shu yili unga yil bo'yi kengchilik qilib beradi degan mazmunda ham hadislar bor buni aynan sufyoni savriy roziyallohu anhu bir nechi nechi yillar buni tajribada ko'rganliklarini aytib o'tadilar o'tadilaradomla o'sha hozir ham bu misol uchun hozirgi kunda biz qila oladigan ishlardan biri deb o'ylayman chunki biz ham o'zimizga ahli oilamizga bir ro'zg'orda yoki umumiy o'sha oilaviy tirikchilik ma'nosida bir kengchilik qilib bersak inshaalloh yil bo'yi mana shunday kengchilikda bo'lishligimiz tajribalarda ko'rilgan mana sahobalar undan keyingi tobenlar davrlaridan ko'rib kelingan nimalar tajribalardan bir natija bo'lganligi ko'ringan ustoz endi mana muharram oyi to'g'risida gaplashdik ashuro kuni to'g'risida bir muncha nimalar olgan bo'ldik ma'lumotlar olgan bo'ldik demak muharram oyida mana yuqorida ustoz siz aytib o'tdingiz janjallashish bir birlari bilan ziddiyatga borish aynan urush bo'lishligi harom qilingan deb aytib o'tdingiz demak masalan hozirgi kunimizda ham mana shu muharram oyida bir birlari bilan janjallashib qolganlar xafalashib qolganlar misol uchun mana shu oyni bir barakotidan fayzidan umid qilib bir yarashishlari yoki mana shu oyda e, fitnalarni to'xtatishlariga e, so, bir nima bormi misol uchun dinimizda bir ko'rsatmalar avvalo domla bitta narsaga ahamiyat qaratish kerakki alloh taolo o'sha payg'ambarlari orqali bandalariga biror bir hukmni yetkazganda o'z e, avvalo u xohlagan hukmini yetkazadi mana shu vaqtga taalluqli taqiqlangan ishlar ham bo'lib turadi masalan qur'oni karimda o'sha shanba kuni o'sha bani isroildan bir qavmga baliq ovlashni nima qilinganligi bu ibodatda o'sha kuni nima qilmaslik baliq tutmaslik ularga ibodat qarangki nimani aynan o'sha shanba kuni baliqlar shu ochiq oshkor ko'payib keladi deydida Alloh taolo ya'ni vaqtiki eslagin ularni shanba kuni balg'lari ochiq och lekin u kun Ha. Hmm. shunga o'xshab ayrim oylarna ham mana shunday urush janjal nimalardan taqiqlab turibdiki bu o'sha oyni hurmati mana shu oyni garchi haq bo'lsang ham imkon qadar nima qil lekin islom dinida bir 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 muddat bularga nimalar o'zgartirishlar kiritildi u narsalarni o'zini o'rnida gapiriladi lekin baribir o'sha to'rt oyda to'rt oyda nima ekanligi muqaddas ekanligi urushlar taqiqlangan ekanligi saqlab qolindi to'rt oyda va bu ibodat qur'onda ham u narsa bayon qilindi minha minhaarbatunxurum deb biz yuqorida keltirdik undan to'rttasi o'sha muqaddas oylardir deb endi hozir siz aytganingizda e, bitta narsaga man taajjublanamanki o'zini har xil e, islomiy oqim deganlar e, u qaysi oy kelganiga qaramayapti hmm. hozirgi paytda qon to'kish uni buni portlatish yoki boshqa narsa qilish e, e, kabi odamlar e, shu tomondan hamha haq hmm. qayerda nohaqlik qayerda ajratishga harakat qilishlari kerakda agar hmm. haq bo'ladigan bo'lsa allohni oyini hurmatini joyiga qo'yish kerak u nimaga o'sha biz aytgan mushrik ollohga boshqa har xil nimalarni ilohlarni qo'shib sig'ingan xalqlar shuni to'xtatib turgan hech bo'lmaganda oyni boshqaqa surib turib qilganda endi qilgan bo'lsa ham to'xtatib turganda bular nima qilmagan esingizda bo'lsa payg'ambar alayhialot vasalom o'sha hijratni avvalida nima qilganlari uchun mudofa jangi qilganlari uchun istahalla hurmata shahil harom muhammad istahalla deb shunaqa deb tana malomat qilishadi qilishadi ayblashadi payg'ambardek zotni bu muqaddas oyni hurmatini bu poymol qildi buzdi deb nima qilishadi tana qilishadi o'shalar o'sha mushriklar qarang endi bugungi hozirgi har xil islomdan deb o'zini da'vo qilayotgan oqimlarga bu tomonlama juda yam tajib qolib qolishingiz tayinda endi bu narsadan undan tashqari qo'ying mana u u uylardagi haligi xonadonlardagi oilalardagi mahallalardagi hali u joyda bu bolani bir birini nima qilib qo'ygan jinoyat qilib qo'ygan hattoki mana maktab o'quvchilarida kollejlarda har xillar eshitib qolamiz arzimagan kelishuvlar sababli oro janjallar chiqib ketadi bular qaysi oyda turganini qaysi nimada turganini kimni bandasi ekanligi u haligi nohaqlikdan tashqari o'ziku shundoq ham nohaq bu ishlar yana hech narsani na u tomon na bu tomonni hurmat qilishlik yo'q bo'lib ketganiga misol odam afsuslanadi shuning uchun man domla bitta narsadan nima qilardim iltimos qilardim buning uchun e, mana shunga o'xshagan shu oylarni e, bu uh, taqvimlarimizni odamlarga eslatib hozir oy kirdi mana yangi oy bo'lgungachu bu muharram oyi e, bu oyda e, solih amallarni ko'paytirib qol e, savobga ishlab qolgan unaqa e, urush janjal nizolarni qo'ygin deb biz ko'proq shu e, e, musulmonlar idorasi <coughs> tizimidagi xodimlar u imom xatib bo'lamizmi mudarris bo'lamizmi shunga ko'proq e'tibor berishimiz kerak kerakekana odamlarga odamlarimiz biladi bu narsani masalan qarangda safar oyi kelganda to'ylarni ham to'xtatib qo'yishadi vaholinki bu shariatda nima emas haq yo'q edi haqq yo'q o'zi aslida bilishdi safar oyini nimaga endi muharram oyini bildirmasligimiz kerak misol uchun nimaga muharram oyda tinch yur totuv yur yana bu muharram oyiga o'xshagan to'rtta edi sanadingiz zulqad zulhijja muharram va rajab nimadan keyin keladigan o'shaning uchun mana shu narsalarni vaqtida yetkazib unga taalluqli hukmlarni ayniqsa solih amal qilgin ajrini ko'p olasan va urush janjal nizolardan tiyilgin boshqa paytdagi nisbatan ko'p barobar nima qilgan gunoh olasan degan hmm. narsalarni yetkazib turishimiz kerak ekan demak tiyilmasa boshqa Digen... boshqa paytda qilib qo'yilgan hmm. gunohdan ko'ra bu oyda qilingan gunohni ham chunkia og'irroq bo'ladi alloh taoloni taqiqini hmm. poymol qilgan bo'ladi ham hmm. undan tashqari birinchidan o'zi jinoyat hmm. bo'lib turibdi ikkinchidan yana uni orqasidan oyni hurmatini ham poymol qildi shuning uchun bularni <coughs> vaqti vaqtida yetkazib turishlikka harakat qilinishi kerak bo'lar ekan hmm. ustoz mana yuqorida aytib o'tdingiz ya'ni o'sha ma'lum ibodatlar vaqtlarga chegaralangan bo'ladi ma'lum oylarda qilinishligi alloh taolo tomonidan yoki payg'ambari muhammad sallallohu alayhi vasallam tomonlaridan tavsiya qilingan aytib o'tiligan bo'ladi dedingiz demak mana shunday ramazon oyi masalan robbiul avval oylarida mavlud qilishga ko'proq harakat qilamiz xalqimiz orasida mav'ludiy sharifni nishonlasak payg'ambarimiz alayhissalomni yaxshiroq o'rgansak u kishini yod olsak u kishiga ko'proq salovat aytsak degan nimaga targ'ibga ya'ni harakatga tushib qolishadi aynan muharram oyi oyi ham boshqa oylardan boshqa muqaddas bo'lgan oylardan kam emasligini biz hozir o'rganib oldik ya'ni bunda ibodatlarni duo tasbehlarni ko'paytirishligimiz bilan birga demak o'zaro kelishmovchiliklarga barham berish misol uchun kimdir fitna qilishga odatlangan odamlar bo'lsa demak ularni fitnasini to'xtatish mana shu bir oy davomida man demoqchi bo'lganim bir xayrli ishni bir savob ishni o'zaro bir mehr oqibatni silay rahmni bir oyda bardavom qilib borsak demak bu bizga odat bo'lib qoladi odat bo'lib qoladi yil bo'yi yil bo'yi odat bo'lib qoladi bu aynan faqat bo'ldi endi mana bugun muharramni yigirma to'qqizinchisi yoki o'ttizinchisi bo'ldi ertadan boshlab yana o'sha gunohlarga kirib ketaveramiz degan narsa bo'lmaydi domla hali yuqorida aytib o'tdizku aynan mana shu ashuro kunida qilinadigan ishlardan ahli ayoliga farzandlariga kennchilik deb de hmm. gapirib o'tdingizku mana o'shani ham qilsin chunki bu haqida hadis bor imom haqidan rivoyat qiladi ashura ala ayalihi deyiladida ya'ni u ahli ayoliga qaramog'idagilarga ha, kenchilik qilib bersa bu hadis to'g'ri endi yani, kimlardir e, bu sahih darajasida emas deydi boshqa payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilindi shuning uchun hadis ilmini eng haligi peshvolari siz aytib o'tgan sufyon ari hmm. uh, ya'ni sufiyon ibn oyadan ham -e keladi bu xuddi hmm. shunaqa gap ular aytadilarki 60 yil tajriba qildik shuni biz faqat yaxshilik bo'lganini ko'rdik 60 yil tajriba qildik a san qilib qo'yor, yaxshilik nima qilib Alloh taolo sizga sekin ko'rsatadi san unga iymon keltirgan. Ha, eng avvalo shonch bo'lish kerak endi o'zi aslida bitta narsani to'g'ri aytdingiz odatlanish masalasini aslida musulmon odam faqat ma'lum paytlarda qarab ma'lum paytlarda e'tibor berib qolgan paytda koyuluşlik... tashlab qo'yilishlikka buyurilmagan o'zi musulmonga loyiq musulmonga loyiq emas lekin o'sha kuni boshqa paytda deganda kengnroq qilinsin toki e, yil bo'yi mana shunday to'kin sochinlikka erishsin degan chunki <coughs> musulmon odam mana ko'pincha mana fatvo markaziga ham bilasiz murojaat hmm. e, qilib kelishadi ayrimlar e, ahli ayolini butunlay nafaqasiz tashlab qo'ygan hmm. e, o'sha nafaqasiz deganda Uh, kiyim kechak yemoqcmo uh, yemoq ichmo mana oh. ellik ellik yoshdan oshgan er uh, xotinlarni ayollar uh, shikoyat qilib kelganiga ham guvoh bo'ldikki ellik yoshdan oshib endi qudalik bo' bo'lgan insonlar ham hali ham ota onam kiyintiradi mani hmm. deb yig'lab murojaat qilganlarni ko'rdikda uh, bu oilani um, nimasi mas'uliyati kimni bo'ynida o'sha hmm. uh, mana shunday ishlarni qilib bir nimagni ko'targin bunchalik zihnalik musulmonni nimasiga to'g'ri kelmaydi sifatiga musulmon ayakunul muslim bahilan deb shunaqa rasululloh la deydilar musulmon baxil bo'ladimi zihna bo'lamiz yo'q deydilar unaqa bo'ladimi bunaqa bo'ladimi ayrim sifatlar bo'lishi mumkin deydilar lekin baxil bo'lmaydi deydilarda chunki <laughs> musulmon qo'lidagi molni nimadan deb bilish kerak ollohdan deb biladi hmm. ollohdan deb bilish kerak demak uni ollohdan deb berdi uni nimaga alloh buyurgan joylargaarf eng en birinchisi ibda nafsi dedilar hmm. va bia ta alay dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam <coughs> nafaqani o'zingdan boshla keyin o'zingni qaramog'ingdagilardan boshla to'rt xil nafaqani aytdilar hmm. to'rt xil dinorni sarflanganar shular ichida işte eng eng afzali hmm. ahli ayolingga sarflaganing dedilar man endi o'sha Ma ahil uh, ayolga keyinchilik deganingizga hozir shu uh, tomonga nima o'tib ketdim shu uh, شو... chunki ayrim yurtdoshlarimizga ko'rinyaptida bu narsa shu fatvo markaziga aynan mana shu yetishmovchilikdan keyin yetishmovchilik orqasidan haligi nizolar oila buzilishlargacha yetib boryapti oxirida endi chunki qachongacha sabr qiladi inson uni ham chegarasi bor insonni nimasini ham shuning uchun u u sabab payg'ambar salallohu alayhi vasallam bitta hadisni eslatib o'tib gapimni tugataman bu boradagi domla musulmonni gunohkor deyishlik uchun kafa bilmaima haligi qo'l ostidagilarni qarovsiz tashlab qo'yishlik nafaqasiz ya'ni qo'l ostidagilarni nafaqasiz tashlab qo'yishligini o'zi yetarkanda endi u chiqib o'g'irlik yoki boshqa narsa qilishligi shart emas buni mana shu gunohkor deyverarkanmiz endi bu buyog'iga qarang bu og'ir narsa mana boshlanglar mana shu ashulra kunida bir tajriba qilib ko'ringlar mayli bergan narsalaringizdan sal ortiqroq beringlar bermayotgan bo'lsanglar boshlanglar olloh inshaalloh o'zinglar guvoh bo'lasizlar mana shu narsalarga rasululloh sallallohu alayhi vasallamni va'dasia ulug' tovbeinlar shuni ko'rdik deyishdi ko'rdik deyishdi rahmat ustoz demak mana shu har bir vaqtni g'animat bilib demak faqatgina falon oy piston oy demasdan musulmon odam demak har bir vaqtini g'animat bilib mana shunday amallarga kirishishligi kerak bo'ladi lekin o'sha falon aynan muharram oyida yoki hali aytganimizdek mana zulhijja oyi boshqa oylarda qilingan ibodatlarga ajrlarni ko'paytirib berilishligini alloh taolo belgilab qo'ygan bu ish oylarda qilingan xayrli amallar demak boshqa oylardagidan ko'ra savobliroq bo'lishligi hmm. tushuniladi bundan demak mana shunga odatlanib borish mana shu amallarga sekin sekin har kuni qilib borib borib demak keyinchalik bu narsa insonga o'ziga ko'nikmaga aylanadi va mana shu umri davomida yaxshi amallarqo yana bitta narsa ashuro kunini ro'zasini fazilati to'g'risida gapirdik bu oyda hozir bizdan tele tomoshabinlarimiz shu asosiy ro'za kunlari uch kun ekanda deb tushunib qolishmasliklari uchun bit narsani yana qo'shib ketishimiz kerak rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'rashdi shu ramazondan boshqa qaysi oyda tutsam bo'ladi desa shahrulloh muharram dedilar ya'ni muharram oyida tutgin dedilar yana bir hadislarida siyam ramazon shahrullohi muharram ramazondan keyingi eng afzal ro'za ramazondan tashqari endi eng afzali shaksiz endi ramazon ekanligi undan tashqarisi eng afzali bu ollohni oyi deb aytdikku hali ollohning oyi bo'lgan muharramning ro'zasi dedilar undan keyin eng nima nima savob darajasi yuqori turadigan ro'za ekan demak demak bu uch kundan tashqari ham olloh qodir qilganchalik mana haftani duyshanba payshanba kunlarimi yoki bo'lmasam haligi biz oydin kechalarmi ya'ni o'n uch o'n to'rt o'n beshga to'g'ri keladigan yana undan ham ko'p qodir bo'linsa yana boshqalarmi xullas mana shu tariqasida muharram oyini fazilatlardan foydalanish kerak haligi yuqorida aytganimizdek urush janjallar nizolar boshqa narsalar o'rniga solih amallarni ko'paytirish solih amallardan yana eng muhimi bu ro'za ham ekanligi nafl ro'za albatta nafl ro'za ekanligini eslatib qo'yishlik yaxshi bo'ladi domla ashuro kunida umuman mana shu muharram oylarida savobi yuqori bo'lgan amallar haqida gaplashdik endi o'z o'zidan hali nima oyi to'g'risida gapirganimizda safar oyi to'g'risida gapirganimizda insonlar chiqarib olgan bidatlarni gapirdik hmm. bu oyda ham ayrim bidatlar bor ekan hmm. ki ularni shariatimizda asli yo'q mana hmm. shunday asli yo'q narsalarni qilishlik bilan inson hech qanaqa savob olmaydi hech hec savob demak ana shularni ham biz yurtdoshlarimizga bildirib qo'ysak manima foydadan xoli bo'lmaydi hmm. ana shunday okay. amallardan biri mana shu ashuro kunlarida bayram qilishlik hmm. bor ekan har xil e, erkaklar ayollarda surmalar qo'yib har xil bezanishlar bir e, maxsus e, taomlar e, nima qilish shunga o'xshagan e, ashirlik degan qanaqadir nimalar bo'lar ekan bularni hammasini to'rt mazhab ulamolarni barchasi Hmm. hanafiy molikiy shofiy hambaliy hamma ulamolar hmm. e, hmm. ahli yani sunnon ulamolari hmm. bidat deyishgan ekan bularni asli yo'q asli yo'q deganimizda biz ya'ni payg'ambar alayh vassalomni hadislari yoki alloh taoloni qur'ondan bir nimasi yo'q oyati yo'q bunga hmm. hmm. e, unaqa narsalarni qilishlik bilan inson gunohga gunohkor bo'ladi chunki hmm. biz shariatda e, o'sha şey, e, <coughs> iyon <imun> keltirgandan keyin keyn pag'mbar alayhivassalomga ergashlikka buyurganmiz hmm. rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu oydagi eng savobli amallarni ko'rsatdilar hmm. eng foydali ishlarni bizni oxiratimiz uchun e, nima qiladigan manfaat bo'ladiganlarini dunyomiz uchun manfaat bo'ladiganini ham ko'rsatdilar mana o'sha şey, e, ahili ayollarga kengchilik qilish masalasi uni <imkli> ham ko'rsatdilar endi yani biz yana qo'shimcha narsani xuddi shariatimizni e, qilsak alloh taolooyatini nozil qilgan kuni bu shariatni mukammal qilgan hmm. bugun sizlarga dinlaringizni mukammal qildim komil qildim bu oyat biz uchun yetarli bo'lishi kerak chunki yahudiylar bir, bir hmm. bu oyatga bir hasad qiladigan oyat chunki hmm. buni aytishgan ham agar shu oyat bizni kitobda bo'lganda o'sha şey, kitob o'sha şey oyat tushgan kuni bayram qilardik chunki sizlarga islomni din bo'ldi bo'ldi islom endi din dinlaringizni komil qildik mukammal qildik deb olloh taolo endi ana shu mukammal qilinishlik zamonidan keyin o'zimizcha har xil narsalarni chiqarib bu dida nibt beribnndan deb bu mana shu sababdan nimalarimiz chiqimlarimiz har xil bidatlarimiz ortib boraveradi bu narsa o'ha uh, payg'ambarialom aytgnlardek halokatga olib boradigan narsalar shu demak o'sha ashuro mm. kunida ibodatlarni ziyoda qilish aynan o'sha ro'zani besh vaqt namoza endi albatta u har kunlik ibodatimiz ro'za tutish bilan o'sha kuni ahli ayolkengchilik Kenchili qilish bilan va mana shunday zikr ko'paytirish bilan xayrli amallarni ko'paytirish aynan bu oyda hali aytganimizdek bir biri bilan urushib qolganlar bir biridan darrov kechirim so'rab yoki o'sha sillay rahmni I, o'rniga qo'yish misol uchun bordi keldi yo'qolib ketgan ba'zi afsus bilan tilga olamiz bu narsalarni albatta <im> lekin bor jamiyatimizda ba'zi aka ukalar yoki opa ak singillar aka singillar bir birlari bilan arzimagan narsa tufayli yuz ko'rmas bo'lib ketgan mana shu kunlardan ashuro kuni muharram oyidan foydalanib demak mana shu <im> o'zaro nimani <ne> bog'lash o'zaro aloqalar qarindosh urug'chilikni aloqalarini bog'lash orqali demak bu kunni bu oylarni hurmatini ko'paytirishimiz va uni fayzini futuhini o'zimizga bir jalb qilishligimiz kerak alloh taolo alloh taolo o'sha zarra misqolichalik yaxshilikni ham nima qiladi mukofotini beradi zarra misqolichalik yomonlikni ham jazosini beradi shuning uchun zarra misqolichadek ko'ringan narsalar bu oyda kattalashadi kattalashadiyana savobi ulug'lashadi shuning uchun biz bidatlarga dinimiz borishlikka hojat qoldirmagan mana shu payg'ambar alayhi salllohualami sunnatlarida ko'rsatmalarida o'zi biz dinimizga yetarli nimalar bor amal qilishligimiz uchun shuni ham agar nazarda tutsalar yana ham yaxshiroq bo'lardi allohu alam rahmat ustoz foydali maslahatlar va juda bir ajoyib foydali ma'lumotlarni berib o'tdingiz biz o'ylaymizki demak mana xalqimiz mana shu kunlarni g'animat bilib o'zlari uchun fayzni barakani o'zlari uchun bir nima deydi o'zlariga olib harakat qilib jalb qilib o'zlarini ibodatlari bilan nomayi amallarini to'ldirishga harakat qiladilar sizni bu xizmatlaringizda alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin mana shu amallarda doim bardavom bo'lishlikni hammamizga alloh o'zi nasib qilsin muhtaram tomoshabinlar shuning bilan ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni ham o'z poyoniga yetdi kelasi suhbatlarda siz azizlar bilan yuz ko'rishishlikni alloh taolodan so'rab qolamiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh